Ishdan ko'p, bo'lmasa o'ynamaymiz. Mayli, o'ynaymiz. Salomchak o'ynaymizmi? Ya ha, eshakda bir sen bilan qanday o'ynaymiz? Chillik o'ynaylik bo'lsa. Давай o'ynaymiz chillik. Berdim, men hozir yasab kelaman. Qarab tur, terlashni qara. Hozir terlataman seni. Chillik o'ynaymiz, boshqa o'yin o'ynaymiz. Любой o'yiningni o'ynayman sen bilan. Kontur o'ynaymizmi? O'ynayman sen bilan. Chalangiz bo'lish o'yin. O'ynayman, qitchalangacha o'ynayman, boshqasini ham o'ynayman. Belli ketdik. Dekonga o'pish kerak. Aka tezkor kelsa gazga ayt-da. Hozir kelamiz. Do'sta, gapingdan qarasa kessak qilmas bilan qo'yaman. Ey, Jo'rabek, Ha, Islom aka. mashina qayerga ketdi? Ikkovsi jag'ama-jag'a bo'ldi, qip-jalang'och bo'lishdan kompyuter o'ynagani ketishdi. Ha, hayoling joyganmi? Ish vaqti qayerga ketadi? Ha, Urgutdagi eng katta kompyuterxona bor-ku, ana shu yerga ketishdi ikkovsi. Qaysi kompyuter? Qayga u kompyuterxona? Asartini pastiga bor-ku. Bunyodkormi? Ha, shaqa ketdi. Enang nimaga riploslar. Assalomu alaykum. Keling aka. Rahmatlar, Jo'rski. Aka, eng zo'r kompyuterlarni bormi? Razborcha borda. Aka, 60 ta kompyuterimiz bor, hammasi eng zo'ri. Mana shu xonaga kirsangiz hech kim sizga garant qilmaydi. 60 ta? Ya ha, ketdik. Hamma o'ynamay boshqacha. Ana endi neching bir boshda? Enang nima boshqacha. Yes. Böyle qilaylikmi? Oxirigacha o'ynaymiz. Juma? Ana yurib keldik. Yura yaxshi berdi, kelganim sharqo'lidan bacha beri sharmanda qilaylik.